Yo'llarda harakatlanayotganlarning kimda qanday maqsad bor bilib bo'lmaydi. Kimdir tirikchilik g'amida, kimdir halol, kimdir esa shoshib yo'l yurish qoidalarini mensimasdan harakatlanayotganlarni har doim ko'zimiz tushadi, ko'rib qolamiz. Surxondaryoda kuzatilgan holatda bu demak gaplarning qaysi yo'nalishiga demak qo'shishni o'zingiz xulosa qilib chiqarishingiz mumkin bo'ladi. Demak haydovchi piyodani urib, demak yani shu hududdan qochib ketgan. 2021 yil 12-oktyabr, tungi soat 20:00. Aynan shu vaqtda Surxondaryo viloyatining Jarqo'rg'on tumanida yashovchi 52 yoshli fuqaro yumush bilan ko'chaga otlangandi. Yo'lning chap tomonidan o'ng tomoniga o'tar vaqtida esa noma'lum avtomashina fuqaroni turtib yuborib, yordam berish o'rniga juftakni rostlab qoladi. Ichki ishlar boshqarmasiga yetib kelgan xabar bilan surishtiruv va qidiruv ishlari boshlab yuborildi. Qisqa fursatlar ichida ushbu fuqaro jinoyatni yashirish uchun yaqin tanishining avtoservisida avtomashinasini ta'mirlatgani va shu yo'l orqali javobgarlikdan qutulmoqchi bo'lgani ma'lum bo'ldi. O'sha vaqtda haydovchi yolg'iz emasdi. Uning sheriklari esa barchasi spirtli ichimlik ta'sirida mast holatda bo'lganligini aytishmoqda. Biz 4 kishi 6:07 royalni ichib qo'ydik. Tavog'ish bilan royal raqam. Keyin kechga tomon soat 8:00 men uzoq og'aynim mashinani kirib haydab chiqib boshladi. Men haydama deb mas edim, arang osilib mashinani yoniga chiqdim, sedan orqaga ketar edi. U men o'zimda o'ylaguncha u Tirmiz Denov yo'nalishiga chiqib qoldi. Keyin pastga qarab aytdim. Men aytdim, qaytish kerak deb ketaverdik. Nimadir taqir degan ovoz keldi. Men nima bo'ldi dedim. Odam urib ketdim dedi. Ishonmadim bir. Odam urib ketding, bizning qaytamiz izimizga dedim. Men urdim, qaram ranglar uchgan. Haydovchi o'sha paytda zarbdan yerga yiqilgan piyodaga qo'rqib qolganligi uchun birinchi yordam ko'rsatmaganligini aytmoqda. Ha, pachaq bo'lgan joylari ham bor edi. Usta to'g'rilab, sozlab o'zidek qilib. Keyin qayerga ketdingiz? Keyin Boysun ketdik. Toqqa ketdik keyin. Boysun. O'zingiz yashagan joyingiz qayerda? Kentalada. Boysun tumani? Ha, Boysun tumani Kentalada qishloq. Eshitdingizmi o'sha siz turib ketgan odam vafot etganligini eshitdingizmi? Vafot etdim. Yo'q, eshitganman. Eshitganman. Eshitganiz yo'qmi? Haydovchi guvohnomangiz bormi yo'qmi? Guvohnoma menda ham. Bir jinoyatni yashirish ikkinchisini yetakladi. 4 nafar fuqaroning ko'z o'ngida yordamga muhtoj piyoda esa o'sha vaqtda hayot bilan xayrlashgan. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 216 moddasi 2 qismi va Jinoyat kodeksining 117 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Muqaddas Panjiyeva, Elnur Abrayev, Markaziy studiya. Markaziy studiyada dasturimiz davom etadi. Yaqin orada demak MMA jangchisi Mahmud Murodov boshchiligidagi demak musobaqa o'tkazilish haqida avvalgi dasturlarimizda xabar bergandik. Demak musobaqaning faxrli mehmonlaridan biri mening yurtim telekanaliga tashrif buyurdi. Assalomu alaykum. Murodovning shaxsiy promoushiniga birinchilardan bo'lib taklif olgan sportchi Bogdan Guskov. U MDH davlatlari orasida anchagina tanilib qolgan jangchilardan biri. Ko'pchilikka sir emas, Bogdan asli O'zbekistondan, ammo mana 8 yildirki u Rossiyada yashaydi. Я первый раз помню, как я написал Богдану, вот организовываю турнир, он всё, я в теме. Богданга birinchi bor jang taklifi bilan chiqqanimda, u ko'p o'ylamay ijobiy javob qaytardi. Hatto gonorar miqdori bilan ham qiziqqani yo'q. Mening ham orzuim yurtimda jang o'tkazish. Afsus, hali bunday imkoniyat paydo bo'lmadi, lekin kelajakda albatta buni amalga oshiraman. Я сам родом из Дукента, это Ташкентская область. Из моей глубинки много ребят пишут. Meni ko'rgan hamshaharlarim iliq xabarlar yo'llaydi doim. Ular uchun chiroyli jang ko'rsatib, motivatsiya berish men uchun baxt. Gonorarga unchalik katta qiziqish bildirmadim. Muhimi raqib munosib bo'lishi kerak. Chexiya, Slovakiya i Mening promoushinimdagi janglar Chexiya, Slovakiya, Germaniya kabi davlatlarga to'g'ridan-to'g'ri translyatsiya qilinadi. Bu sportchilar uchun yaxshi imkoniyat. Keyinchalik o'zbek sportchilarini Yevropa ligalariga olib kirish asosiy maqsadlarimdan biri. Я вам скажу так, приглашений не было на любительскую арену, но avvallari yurtimdan jang qilish takliflari chiqmagan. Aksincha, yurtdoshlarimga qarshi jang qilish takliflari bo'lgan. Ularni rad etganman. Menga bu unchalik qiziq emas. Meni maqsadim o'zbekistonliklarga qarshi emas, o'zbekistonliklar qatorida jang qilish. Bogdan va yana bir nechta sportchimiz uchun yurtida o'z bayrog'ini ko'tarish sharmon bo'lgan. Bundan avval e'tibordan chetda qolgan sportchilarimizga O'zbekistonda jang o'tkazish takliflari chiqmagan, ammo bugun
ularının orzusu uşalış arafasıdır. 20 лет я переехал в Россию. Bir necha yil oldin men kabi sportchilarga bu yerda qiyin bo'lgan. O'z salohiyatimizni ko'rsatish uchun maydon yo'q edi. Bugun hammasi o'zgardi. Bizda o'z assotsiatsiyamiz bor. Ребята могут выпустить парка, говорится. Как гостем я себя здесь не чувствую. Я считаю то, что O'zbekistonda men mezbonman. Milliy oktagonda esa bu birinchi jangim bo'ladi. Sizlarni uyaltirib qo'ymaslikka harakat qilaman. 22 октября ждём вас. 22-oktyabr kuni sizlarni Muradov Professional Liga jang kechasida kutib qolamiz. O'zimizning sportchilarimizni qo'llab-quvvatlash uchun tashrif buyuring. Вы просто не можете пропустить такое событие. Bunday kechani o'tkazib yuborishingiz mumkin emas. Ребята, Zi studiyada dasturimiz davom etadi. Xorij maydonida kuzatilayotgan eng so'nggi xabar va yangiliklar bilan tanishamiz. Xorijda karantin yana kuchaytirilyapti. Latviyada koronavirusga chalinish holatlari soni keskin ko'paygani sababli 21 oktyabrdan 15 noyabrgacha lockdown amal qiladi. Mamlakat bosh vaziri Krishyanis Karinishning ma'lum qilishicha, Latviya kasallanish darajasi bo'yicha dunyoda birinchi o'rinda va juda ko'p aholi hali emlanmagan. Lockdown vaqtida mamlakatda soat 20:00 dan 5:00gacha komendantlik soati amal qiladi. Vazirning ta'kidlashicha, ko'rilgan choralar odamlar o'rtasidagi aloqani kamida 40% kamaytirishi kerak. Latviya hukumati ma'lumotlariga ko'ra, oxirgi sutkada respublikada 1253 ta kishida koronavirus aniqlangan, 7 kishi virusdan vafot etgan. Ma'lumot uchun, aholisi 1.9 million kishini tashkil etadigan Latviyada umumiy kasallanganlar soni 185 mingdan ortgan. Ispaniyaning La Palma orolida 4.5 magnitudali zilzila sodir bo'lgan. Yer silkinishi oqibatida deyarli bir oydan buyon davom etayotgan Kanar orollarining Tenerife vulqoni lava oqib chiqa boshlagan. Hukumatning ma'lum qilishicha, katta tezlikdagi lava kanalining to'lib toshishi natijasida 300 dan ortiq odam evakuatsiya qilingan bo'lsa, qisqa vaqtda ularning soni 1200 nafardan ortib ketgan. Shuningdek, vulqondan keyin 7000 ga yaqin odam uylarini tark etishga majbur bo'lgan. Yevropa Ittifoqining sun'iy yo'ldosh kuzatuv agentligi ma'lumotlariga ko'ra, 680 gektardan ortiq maydonni egallagan lava 1500 dan ortiq binolar hamda uylarni to'liq yoki qisman vayron qilgan. Hindistonda 70 yoshli ayol birinchi farzandini dunyoga keltirgan. Ko'p yillar davomida farzand ko'rish orzusida yashagan Jivun Ben Rabari va uning 75 yoshli turmush o'rtog'i Maltxari oxir-oqibat keksalik davrida eko usul orqali ota-ona bo'lishga erishgan. Er-xotin murojaat qilgan doktorning so'zlariga ko'ra, u dastlab bu g'oyaga shubha bilan qaragan hamda yoshlari katta bo'lgani sabab farzandli bo'lish imkonsiz ekanini bildirgan. Hindistonning Gujarat shtatida joylashgan Kemora qishlog'ida yashaydigan yangi ota-ona hozirda izoh berishdan bosh tortmoqda. NASA'ning kosmik kemasi 12 yillik missiyani amalga oshirish maqsadida Yupiter atrofidagi asteroidlarga tashrif buyuradi. Yerga yaqin obyektlarni tahlil qilishning muhim qismi hisoblangan jarayon orqali quyosh tizimining yangi bo'laklari bo'lgan asteroidlar kashf qilinadi. Olimlarning ta'kidlashicha, osmonga uchirilgan kema yer uchun hech qanday xavf tug'dirmaydi. Aksincha, u orqali quyosh tizimi qanday paydo bo'lgani haqida ko'proq bilish mumkin. Qayd etilishicha, hozirda soatiga 108 000 km tezlikda harakat qiladigan kemaning Yupiterga yetib borish uchun 6 yil kerak bo'ladi.